Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida antiqa ma'lumotlar kanali. Har birimiz hayotimizda nima eng muhimligini bilamiz. Biz ustunliklarimizga e'tibor qaratish darajasini aniqlashimiz va buni o'zgartirishimiz ham mumkin. Buning uchun sizga g'ayrioddiy va qiziqarli psixologik testni taklif etaman. Rasmga yaxshilab e'tibor bering. Bu mushuk sizningcha pastga tushyaptimi yoki tepaga ko'tarilyaptimi? O'ylashingiz uchun sizga 15 soniya vaqt beriladi. Javobni eshitishdan oldin o'z javobingizni kommentariyada yozib qoldirsangiz, yanada qiziqroq bo'ladi. Demak, vaqt ketdi. Demak, men javoblarni e'lon qilaman. Mushuk tepaga ko'tarilyapti deganlar uchun. Sizga mushuk tepaga ko'tarilayotgandek ko'ringan bo'lsa, siz detallarga ahamiyat bermaysiz. Sizning tabiatingizga ko'proq farishon xotirlik va soddalik kabi sifatlar xos. Ko'rganlaringizga ishonasiz va aynan mana shu jihatlaringiz sizni yashashdan mamnun qilib, muammolar va odobsizliklardan xoli qiladi. Mushuk pastga tushyapti deganlar uchun. Diqqatingizni hayvondan tushayotgan soyaga va panjasini qanday tashlashiga qarating. Panjalar yuqoriga tashlanganda chalkashib yiqilib ketishi mumkinligini sezgan bo'lsangiz kerak. Siz yoki juda hushyor insonsiz yoki ichki sezgingiz kuchli. Aniqrog'i siz detallarga yaxshi e'tibor berasiz. Hamma tarafdan hisobga olib, eng muhimlarini osonlik bilan aniqlaysiz. Video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like bosing. Va kanalga podpisatsiya tugmasini bosishni unutmang. Sizlar bilan Antiqa ma'lumotlar kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat.